Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uni uzaytirish, dogovor va uvidomleniya, qolaversa boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligini xabar qilishcha, 3-iyul kuni Rossiyaning Gollandiyadagi elchisi Vladimir Tarabrin Amsterdamga Kremlni jiddiy ogohlantirishini topshirgan. Unga ko'ra, Gollandiyadan Ukrainaga yetib boradigan F-16 qiruvchi samolyotlari Rossiya uchun frontdagi birinchi nishonga aylanadi. Bundan tashqari, agar Rossiya armiyasiga qandaydir zarba Amsterdamda joylashgan aerodromlardan parvoz qilgan F-16lar orqali berilsa, u holda F-16lar parvoz qilgan Gollandiya hududidagi aerodrom shu zahoti yo'q qilinadi. Rossiyaning Gollandiyadagi elchisi Vladimir Tarabringa ko'ra, Amsterdam ayni paytda urushni to'laqonli ishtirokchisiga aylanish uchun o'zida mavjud bo'lgan barcha imkoniyatlardan foydalanmoqda. Ammo haqiqiy hujum va zarbalarni ko'rgandan keyin Gollandiyani afsuslanishadi. Eslatib o'tamiz, Rossiya hukumati 3-iyul kuni Gollandiyaga qo'shib Finlandiyaga ham ogohlantirish bergan. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovni 3-iyun kungi o'z bayonotida ma'lum qilishiga ko'ra, Finlandiya mabodo Rossiya bilan chegarasida harbiy alyans kuchlarini joylashtirishga ruxsat bersa va alyans armiyasini Moskva o'zi uchun tahdid deb hisoblasa, u holda Rossiya qo'shini Finlandiyani Rossiya chegarasida joylashtirishga barcha bazalarini yo'q qiladi va muammoni hal qiluv nuqtasi ommaviy qirg'in qurollarga yetib borsa, unda Rossiya o'z imkoniyati darajasida o'zida mavjud bo'lgan barcha qurollarni ishga soladi. Bu degani gap, yadro quroligacha yetib borsa, Rossiya uni ham qo'llaydi degan gapdir. Endi qoshtirnoq ichida yer sayyorasidagi eng tinchliksevar mamlakat Amerika Qo'shma Shtatlarini Ukrainaga ajratayotgan rekord sonlardagi harbiy yordami haqida axborot beramiz. Wall Street Journal agentligini ma'lum qilishicha, 3-iyul kuni Pentagon Ukraina uchun ajratilayotgan navbatdagi qurollar yordam paketi to'g'risida bayonot bergan. Unga ko'ra, Pentagonni Kiyevga yo'llayotgan bu safargi yordamlari 2,135 milliard dollarni tashkil qiladi va bu yordamdan Hawk mudofa tizimlari, HIMARS raketalari, shuningdek Ukraina armiyasiga suv va havodek zarur bo'lgan 155 va 105 mm kalibrli snaryadlar o'rin oladi. Endi Baydendan umidini uzgan Zelenskiyni Donald Trump nomiga yo'llagan iltimosiga to'xtalamiz. Bloomberg agentligini xabar qilishicha, 3-iyul kungi o'z bayonotida Vladimirlarning kenjasi ochiqchasiga Baydenni safdan chiqqanini tan olgan. Trampga ilk iltimosini yo'llagan Zelenskiyni aytishicha, Donald Trampni prezident bo'lishi kundan kunga aniqlashib bormoqda va bu fakt. Shu boisdan Tramp agar prezidentlikka saylanadigan bo'lsa, o'zini 24 soat ichida tinchlik deb nomlangan rejasini Kiyevga ham jo'natish kerak. Sababi Ukraina ushbu bitimni o'qib ko'rib, u bilan tanishib chiqmoq lozim. Qolaversa, Trampni rejasidagi shartlar Ukrainaga to'g'ri keladi yo'qmi? Kiyev buni ham hal qilmog'i darkor. Zelenskiyni Trampga murojaatining ikkinchi qismiga ko'ra, Donald Trump o'z prezidentligi davrida Ukrainaga hozirgiday yordam qiladimi yo'qmi oldindan ogohlantirsa, nur ustiga alo nur bo'lardi. Negaki, Zelenskiyga ko'ra, agar Trump Qo'shma Shtatlarni Ukraina urushidan butunlay olib chiqadigan bo'lsa, unda Kiyev Qo'shma Shtatlarni o'rniga o'ziga boshqa homiy izlash kerak bo'ladi. Bu esa oson kechmaydi. Xullas, Trump bilan Zelenskiyni muzokara olib borishiga yetarlicha mavzu bor. Bilmaganlar uchun eslatma, 3-iyul kuni Oq uyning matbuot kotibi Karin Jean-Pierre xonim Baydenda Alzheimer xastaligi mavjudligi to'g'risida e'lon qildi. Karin Jean-Pierre'ga ko'ra, prezidentlik poygasida ishtirok etish yoki uni tark etish masalasini faqat Jo Baydenning o'zi hal qiladi. New York Times'ning 3-iyul kungi axborotiga ishonilsa, Bayden poygadan chiqishni rejalashtirmoqda.
sababi uni Amerikani boshqarishga boshqa kuchi yetmaydi. Agar Biden o'yindan chiqsa, New York Times'ga ko'ra Demokratlar partiyasi uni o'rniga Kamala Harris nomzodini qo'yadi va Trump keyin Kamala Harris bilan kurash olib borishga majbur bo'ladi. New York Times'ning taxminiga ko'ra, agar Biden nomzodi Kamala Harris nomzodi bilan almashadigan bo'lsa, u holda Trumpning imkoniyatlari pasayadi va Harrisning prezident bo'lish ehtimoli Trumpnikidan ancha yuqori. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.